Assalomu alaykum, aziz obunachilar, qadrli Parvoz aka ukalar. Bugun mana sizlarning istak va talablariga binoan Qo'rg'ontepa yakshanba parranda bozoriga tashrif buyurdik. Bugun sizlar uchun dakallarni chiroyli обзор qilishga harakat qilamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr va kommentariyada yozib qo'yishingizni so'rab qolaman. Bunday bo'lsa, biz videomizni boshladik. Assalomu alaykum, aka. Nechi pul ekan aka bo'lasiz? 600 ming. 600 ming kam bor. Qaysi oyda chiqqan, aka? Martdan. Martniki. Rahmat. Aka, nechi pul deyapsiz? Xo'roz. 200 ga bermadim. 200 ga bermadim. Yaxshi. Qaysi oyda chiqqan, aka? Dekabrda o'tgan. Dekabrda chiqqan, o'tgan. Bir yil. Yoshiga to'libdi-da. Yoshiga to'ldi. Makyonlar nechi pul ekan, aka? Makyon. 1 million kami bor uchov. 1 million kami, uchovi. Jo'ja makyonlarmi, aka? Jo'ja. Cho'ja. Jo'ja makyonlar. Qanchaga bermadingiz, aka? Savdo qilmadik endi. Savdo qilmading? Bo'ldi, aka, rahmat. Assalomu alaykum, tog'a. Qanchadan deyapsiz endi bular, tog'a? Beravering. Narxini ayta oling, tog'a. 400 elanga, molga 200 dan bering. 200 dan. Ha. Endi tuxumga kiryapti mollar. Mol bittasi tug'ishni boshladi, bittasi endi kiradi. Billa ochilgan. Uydan olib kelganman. Makyonni qancha deyapsiz, aka? Makyon. 200 kam bor, tuli makyon ekan. Makyon. Toza narsa ekan. Makyon bolam sizlardanmi? Boyam sizlardan? Makyon qancha deyapsiz, aka? Makon 300 ming kami bor. Narigi 400 ming kami. Narigi 400 ming kam. Mollarchi, mollar kimdan, aka, sizdan? Qancha deyapsiz? 1 million kami bor. Makyonlarchi, makyonlar, aka? 250 dan. Xo'roz katta narsa ekan, xo'roz. Bitta barna yo'q ekan. Xo'roz ekan, katta narsa. Yo'q, men bozor qilaman. Bular sizdami, tog'a? Qanchadan deyapsiz cho'jalarni? 1 million deyapmiz. Ikkovini 1 million 500 dan. Qaysi oyda chiqqan, tog'a, bu cho'jalar? Bilmaymiz qaysi oydaligini. Bilmaymiz. Uyda ko'p emasmi, tog'a, uyda? Yo'q, mashina. Ha, bo'ldi. Yaxshi narsalar ekan. Aka, Istanbul qancha deyapsiz, aka? 800 kam. 800 kam bor. Oyi qaysi oy? Qaysi oyda chiqqan? Aprel. Aprel chiqqan. Makonchi, aka, makon. Makon 300 ming kam. Makon 300 ming kam. Xo'roz mana Ko'ktoy degan ekan bu ham. Va qancha deyapsiz, aka? 600 ming. Oyi qaysi, aka, oyi? Qaysi oyda? Mayda oxiri. Molni yurgizib oling. Aka, bu nechi pul deyapsiz, aka, buni? 500 ming so'm. Tasavvurinchi. Tulay aka, bu tulay. Ertaki cho'ja. Ertagi yoshi to'lib shekilli ekan, menimcha. Aka, buni qancha deyapsiz, aka? Buni 300 ming so'm. 300 ming so'm. Ha. Oyog'iga nima bo'lgan? Sho'rva ketgan shekilli, sho'rva ketgan. Yaxshi narsa ekan. So'ygan. Bo'ldi, aka. Aka, nechi pul deyapsiz? Go'zal siznikimi? O'da ko'zim tushib qolgan. Ular og'ir senga buncha deyman men. Ha. Joy topaylik, qayerda? 300 mingga berman. 4 mingga bermadim. 300 mingga bermadim. Oyi qaysi oyda chiqqan, tog'a, oyi? Mayda. Mayda chiqqan. Makonchi, makon. Makon 250 ming deyapti. Makon 250 ming. Xo'roz ekan. Sen syomka qilyapsanmi? Bunga berib yubormagin. Ay, yo'q. Nechi pul deyapsiz? Reshatka yozmaydi. 250 ga berganingiz yo'q. Oltita nevarani o'rgandi. Ko'r, xo'rozni aktiv bo'ladi. Qaysi oyda chiqqan? Oy, qaysi oy? 5da chiqqan. Har xil berishyapti. Endi bozorda bu bolani. Xo'roz qo'y, bir marta sherik bo'l. Makinaningni olib kelsang, ikkovi bir-biriga qilmas. 600 ming kam bor. Tulaymi, aka? Bir tuli. Bir tulaymi? Qanchaga berasiz aka? 400 ming. 400 ga beraman. 1,5 million. 1,5 makonlarchi makon? 200 mingdan. Xo'roz tulak xo'roz ekan, tulak. 1,5 million. Qancha berasiz? Narxini aytaymi, mana shunga qarab savdo qilamiz. Qancha deyapsiz? 250. 250 dan. Molchi? 400 ga ham bor. 400 ga ham bor. Qancha deyapsiz aka? Agar yotib olsa 1 million. Makonchi? Makon 600. Qancha berishni so'radi? 500 ming berishdi. Uyda ko'p emasmi tog'a? Nomer aytdingiz, nomer. Yotib olsa. O, qancha deyapsiz? Qancha? 800 ming? Qancha berishdi? Ne avval ber, berganini nima qilasan so'rab? Berganini so'rab nima qilasan? Sen ber. Sen berda, qaramasdan sog'a qilaver. Sen birovga qarama, o'zingga qara, cho'ntagingga qara. Bo'pti. 700 ming deyapti ekan. Zot qanaqa buni zot? Kani. Kimlar ekan? Ne so'rayapsizlar? Qancha deyapsiz? 1 million. 1 million? Hali sendami? 1 million ekan, puli ekan. Zo'r narsa ekan, omad ekan, tiniq narsa ekan. Xo'roz 700 ming kam. Xo'roz 700 ming kam. O'yinga tayyor. Ha. Onalar 300 mingdan kami bor. 300 mingdan kami bor. Xo'roz ko'raylik. Xo'roz o'yinga tayyor. O'rgangan To'g'ri aka gap. Ayog'ini ko'rsatib ham beraman shu. Qadamlari ham yo'q. Yo'q. Toza ekan. Bellari ham. Rasmiy. Beroring, so'roring uka. So'roring. Makonlar 250 kam bor. 250 kam bor, xo'rozchi? Biraz 400 ming kam bor. Bu ham sizdanmi? Nech pul bu? Bu ham 400 ming kam bor. Bu ham 400 ming kam bor. Bozor qancha berdi bozor? Hozir surat ketyapti. So'rab ketyapti. 800 ming kam bor, 300 ekan. Qancha aytdi? Uyga bosim aka nomer qo'yib. Oy qaysi? Aprel. Aprel? Yaxshi. Qaysilar? Qanchadan so'rasiz? Xo'roz 3 million kam bor. Xo'roz 3 million kam makonlarchi aka? 1,5 million. 1,5 milliondan. Makon. Uzun makon. Ko'rasizlar. Nomer aytmaysizmi aka, nomer? 97lik. 97lik. 160 20.05. 20.05. 800 ming deyapsiz. Puli ekan. Nomer aytmaysiz tog'a, nomer. Ularga ko'rsatib qoladi. Bitta tovuq olib berasiz. Qancha deyapsiz? 400 ta beradigan. Bittasini sotdim. Boshqa purrasa to'qlar. Chichyapti. Bozor qancha berdi tog'a bozor? Nima, hozir sherigini 350 ga sotdim. Sherigini 350 ga Bolla ko'tarib yuribdi. Buni arzonroq beraman, u sal baquvvatroq. 9000 ga 100 mingdan beraman. Nomer aytmaysiz tog'a, nomer? Nomer aytsangiz aytib qo'ying, reklamada tayyor reklama. Ha? Tayyor reklama ketyapti, aytib qo'ying nomer. Ha, yo'q, sotib ketib. 1 million kam bor. Oy qaysidan chiqqan oy? Qaysi? Mayda chiqqan. Aniq narsa ekan. Tiniq narsa ekan. Hozir yaxshimi? Yaxshimi? Qancha deyapsizlar? 1 million. 1 million kami bor. Qo'y qaysi qo'y? Qaysi qo'y? Tilak. Nomer bo'lmagan. Nomer ayting, nomer. Hozir kelaman. Sen yaqinda kelding. Nomer yo'q. Nomer yo'q. Yo'qmi? Bo'ldi, nomer olganni qo'yib qo'yamiz. 600 ming. 600 ming xo'roz. Xo'roz 1 million, makka 600 ming. Nechi dedingiz? 500? 200, 200. Nechi pul deyapsiz, tog'asi? 300 ming. 400 ming? 1 million. 1 million? Tez bo'l. Oyi qaysi oyi? Ha? Qaysi oy? Mana egasi. Qaysi oy ekan aka? Aprel. Aprel. Bitta ko'tarib ko'raylik. 4 kilo 800 chiqdi, ko'tardim. Qo'ymadimmi? Qo'yganni qo'shasan demadingiz. Bo'pti, mang desa. Tovuqlar ham bitta qo'ydi pulidan bo'lib ketibdi-da уже. Qanchadan deyapsiz xo'rozlarni? Aka, O'rtada xo'roz bor. O'rtada xo'roz yaxshi. Qancha deyapsiz? Narx. Hozir 600 ming. Bunisi 600, bunisi 1 million 200 ming. 1 million 200. Qaysi oyda chiqqan? Mayli chiqqan. Mayli chiqqan. Buni ko'tarib ko'ring. Onasi chinarigi kichikroq ekan, u ham mayli. U ham mayli. Kichikroq qolgan. Uning otinasi boshqa, bu otinasi boshqa. Makon bilan ikkovi bitta ochilgan. Nima bilan onalar ekan? Makon tug'yapti. Rasm yo'q. Makoni qancha deyapsiz? Ay, makon nima? Makon 400 ming. Makon 400 ya. Qancha deyapsiz? 700 ming. 700 ming. Qo'lingizdagi-chi, qo'lingizdagi. Makon aka. Meni olmanglar. Yo'q, siz shu Instagramda yurmang. Yo'q, siz shu Men ham blogerman-da sizlarga o'xshab. Qancha deyapsiz? 200 ming. 200 ming. Siz aka. Instagramda o'tirmaylik keyin. Ay, yo'q. Yo, yuzingiz ko'rinmay. Ha, men ham olaman. Qancha deyapsiz aka? 1 million kam. 1 million kam. Qancha deyapsiz? 800 kam. 800 kammi? Qaysi oyda chiqqan aka? Oy, qaysi? May, bu ham maymi? Qardan ekan. Mayda bosh. Kattaga ham keladi. Otasi yo onasi boshqa shekilli qora. Ota-ona bitta. Ota-ona bitta. Qora chiqqan ekan. Ota-ona bitta. Aka, to'g'ri? 1 milliondan Yo'q. Katta makon ekan. Rasm yo'qmi? Rasm yo'q. 1.5. 1.5. Bitta rasmga. Bu yon bor ekan mana. Bozor. Bir tulak. Bir tulak. Bola bu просто так, блядь, nima bo'ldi? Birovga berib Aka ukalar, bo'lmasa videomiz shu yerda yakunlaymiz. Sizlar bo'lsa mehnatimizni qadrlagan holda videomizga bitta like bosib, xato va kamchiliklar bo'lsa kommentariy yozib qo'yishni unutmaysizlar. Eng asosiysi obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Hali zo'r videolar, bozorlar, uydagi obzorlar hali oldinda aka ukalar. Sog' salomat bo'lishni unutmaysizlar. Ko'rishganda ko'rishguncha azizlar.